Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Andijon viloyatining Baliqchi tumani hokimligida tumanda xotin-qizlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarning oldini olishga qaratilgan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Dastlab tadbir ishtirokchilari e'tiboriga bilib-bilmay jinoyat sodir etgan ayollarning afsus nadomatlari aks etgan videorolik namoyish etildi. Shundan so'ng Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Nilufar Mo'minova tomonidan 2024-yilning o'tgan 9 oy mobaynida ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatchilik tahlili bo'yicha ma'lumotlar yetkazildi. Darhaqiqat ijtimoiy xavfli hodisa bo'lgan jinoyatchilik barcha davrlarda jamiyatning ma'naviy, iqtisodiy, siyosiy tomonlariga shikast yetkazadi. Ayollar tomonidan jinoyatlar sodir etilishi esa ushbu jarayonni ikki karra tezlashtiradi. Chunki har bir ayol u jamiyatda qanday vazifani bajarmasin, avvalo ona, oilaning ma'naviy tarbiyasi hisoblanadi. Ayolning jinoyat sodir etishi ortida jamiyatning ma'naviy tanazzuli yotadi. Shuningdek, muhokama yig'ilishi davomida bugungi kunda ayollar tomonidan sodir etilayotgan firibgarlik va boshqa turdagi jinoyatlarning huquqiy oqibatlari haqida ham batafsil tushunchalar berilib, har qanday jinoyat uchun qonunchilikda jazo muqarrar ekanligi hayotiy misollar yordamida aytib o'tildi. O'tkazilayotgan bu kabi tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad xotin-qizlar tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni barvaqt oldini olish hamda ayollarning jamiyatdagi faolligini yanada oshirishdan iboratdir. Ichki ishlar vazirligining tegishli ko'rsatmasi hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli farmoyishiga asosan ichki ishlar organlarining barcha xizmat sohalari hamkorligida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish, shuningdek taqiqlangan o'simliklarni yetishtirilishini oldini olishga qaratilgan giyohvandlikka qarshi kurash dolzarb oyligi doirasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan joriy yilning 8-oktyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda boshqa xizmat sohalari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon shahrida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan fuqaro og'irligi 0,185 gram gashish giyohvandlik moddasini 240 ming so'm pul evaziga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlanib, giyohvand modda daliliy ashyo sifatida olindi. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Yana bir holat shu yilning 16-oktyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda boshqa xizmat sohalari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida fosh etildi. Unda Andijon shahrida yashovchi 2006-yilda tug'ilgan shaxs og'irligi 0,187 gram gashish giyohvandlik moddasini 500 ming so'm pul evaziga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Ushbu holat yuzasidan ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Giyohvandlikka qarshi kurash dolzarb oyligi doirasida hamkorlikda o'tkazilayotgan tezkor profilaktik tadbirlar davom etmoqda. Joriy yilning 17-oktyabr kuni Andijon iqtisodiyot va qurilish institutida talaba yoshlari bilan o'tkazilgan davra suhbatida asr vabosi sanalgan giyohvandlik illatining bugungi kunda jamiyat hayotiga ko'rsatayotgan jirkanch ta'sirlari, unga qarshi olib borilayotgan kurash hamda giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlarga jazoning muqarrar ekanligi xususida atroflicha so'z yuritildi. Targ'ibot tadbiri davomida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining zararli oqibatlaridan ogohlikka chaqiruvchi maxsus videorolik namoyish etilib, ishtirokchilar ajal og'usi to'g'risida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan davra suhbatida yoshlar o'zlarini qiziqtirgan masalalar bo'yicha savollar berishib, mutaxassislardan atroflicha javoblar olishdi. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlar orasida giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan bog'liq jinoyatlarning sodir etilishini oldini olish, aholini bu borada ogohlikka chaqirish hamda joylarda bevosita yoshlar bilan ishlaydigan mas'ullarni giyohvandlikning profilaktikasi borasidagi bilimlarini oshirishdan iboratdir. Hozirda bu kabi targ'ibot tadbirlari davom ettirilmoqda.
Mamlakatimiz yoshlarni sog'lom turmush tarziga amal qilishini ta'minlash, ularni sportga bo'lgan qiziqishlarini oshirish hamda iqtidorlarni qo'llab-quvvatlash borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Bu borada turli sport musobaqalari tashkil etilayotganligi natijalarga erishishda muhim omil bo'lmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2024-29 yil kungi tegishli farmoyishi talablariga asosan 17-18 oktyabr kunlari uyushmagan yoshlar o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatlarni oldin olish maqsadida 16 yoshdan 21 yoshgacha hamda 22 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit va qizlar o'rtasida sportning voleybol turi bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi sport musobaqasining viloyat bosqichi o'tkazildi. Tashkil etilgan musobaqa qizg'in va murosasiz kurashlarga boy tarzda o'tdi. Barcha ishtirokchilar bor mahoratlarini voleybol maydonida namoyon etdilar. Keskin va shiddatli kechgan musobaqaning 16-21 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar o'rtasidagi bahslar yakuniga ko'ra qiz bolalar o'rtasida 3-chi o'rin Asaka tumani jamoasiga, 2-chi o'rin Paxtaobod tumani jamoasiga hamda faxrli 1-chi o'rin esa Marhamat tumani jamoasiga nasib etdi. Xuddi shu yosh toifasida o'g'il bolalar o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvlar yakuni bo'yicha 3-chi o'rinni Baliqchi tumani jamoasi, 2-chi o'rinni Izboskan tumani jamoasi hamda faxrli 1-chi o'rinni Marhamat tumani jamoasi egalladi. Musobaqaning 22-30 yoshgacha bo'lgan ayollar va erkaklar o'rtasida o'tkazilgan bahslar ham ko'pchilikda katta qiziqish uyg'otdi. Ayollar o'rtasida bo'lib o'tgan shiddatli uchrashuvlar yakuniga ko'ra 3-chi o'rin Xo'jaobod tumani jamoasiga, 2-chi o'rin Marhamat tumani jamoasiga, g'oliblik esa Baliqchi tumani jamoasiga nasib qildi. Erkaklar o'rtasida bo'lib o'tgan murosasiz o'yinlar yakuniga ko'ra 3-chi o'rinni Oltinko'l tumani jamoasi egallagan bo'lsa, 2-chi o'rin Izboskanlik yoshlarga nasib etdi. Buloqboshi tumanining 22 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigitlari esa musobaqada tengsiz deb topildilar. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarga Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining diplom, medal hamda qimmatbaho sovg'alari boshqarma rahbariyati tomonidan tantanali ravishda topshirildi. O'tkazilayotgan bu kabi musobaqalar yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzi tamoyillarini yanada kuchaytirish, yosh iqtidorli sportchilarni tanlab olish, ularda professional mahorat va ko'nikmalarni rivojlantirish hamda voleybol sport turi bo'yicha mamlakat terma jamoalariga sport zaxirasini tayyorlash maqsadlariga qaratilganligi bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Diqqat qidiruv. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati tomonidan Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etib, hozirda huquqni muhofaza qiluvchi organlardan yashirinib yurgan 1997-yilda Shahrixon tumanida tug'ilgan Abdusattorov Abduvohid Abduvahob o'g'li qidirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, agar siz ushbu shaxs to'g'risida biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 74-225-3340, 74-223-9007 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir saqlanishi to'liq kafolatlanadi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.